Navoiy viloyatida sodir bo'lgan navbatdagi avtohalokat ham bir insonning o'limiga sabab bo'ldi. Haydovchilarga yo'llarda hushyorlikni yo'qotmaslik borasida bir necha bor eslatib targ'ibot ishlari olib borilayotgan bo'lsa-da, shu mudhish va ayanchli hodisa sodir bo'ldi. Mototransport vositasida ketayotib, tezlikni oshirgan haydovchi yo'ldan chetga chiqib ketib, jon taslim qildi. Bu baxtsiz hodisami yoki ataylab uyushtirilgan jinoyatmi? Muhimimiz ushbu voqeaga aloqador bo'lgan mavzuni yaqindan o'rgandi va uning tafsilotlarini lavha qilib tayyorladi. E'tiboringizga havola qilamiz. 2020-yilning 17-dekabr sanasida Konomex tumani Zafarobod mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi 1989-yilda tug'ilgan fuqaro yo'l transport hodisasi sodir etib vafot etdi. Voqea aynan mana shu muraviy ishtirokida sodir etilgan, ammo bu yo'l transport hodisasimi yoki baxtsiz hodisa? Lavha davomida bunga aniqlik kiritamiz. Muraviy rusumli davlat raqamsiz mototsiklni Zafarobod shaharchasidan o'tuvchi ichki mahalliy yo'ldan boshqarib ketayotgan fuqaro Navoiy kon metallurgiya kombinati 5-kon boshqarmasiga qarashli omborxona yoniga kelgan vaqtida boshqaruvni yo'qotib, o'zining yo'nalishi bo'yicha yo'lning o'ng tomonidagi butasimon daraxtlar o'sgan joyga chiqib ketadi. Birlamchi ma'lumotlarga qaraganda muraviy rusumli mototransport haydovchisi davlat raqam belgisi bo'lmagan, davlat ro'yxatidan o'tkazilmagan mototsiklni ushbu ichki yo'ldan boshqarib kela turib, sog'ligidagi muammolar tufayli mana shu yerda yo'ldan chiqib ketib, yo'l chekkasiga ag'darilgan. Fuqaroni bu holatda ko'rgan o'rtog'i navbatchilik qismiga xabar beradi. Bir qarashda xushsizdek ko'ringan haydovchi afsuski voqea joyida vafot etgan edi. Men kelganimda muraviy rusumli avtotransport vositasi old tomoni bilan mana shu yerga tiqilib qolgan. Yon bo'sh bo'lib turgan ekan. Fuqaroni o'zi mana shu yerda yiqilib yotibdi. Bir oyog'i bu yoqda muraviy yon bo'sh holatda turgan ekan. Holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266 moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Tergov davomida esa bu yo'l transport hodisasimi yoki baxtsiz hodisa ekanligiga aniqlik kiritiladi. Demak, biz mavzuga yana qaytamiz. Bu kun Sabina Xo'jayeva, Abror Ikromov, Navoiy.